Alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Chust Euro velo bazasidan navbatdagi velo обзор imiz. Veligimiz 28 размер da, metall rama, 7 ta скор mavjud, oyoq tormoz, dinam fara bor, покрышка lar zo'r holatda. Qasqonlarimiz alyumin. Veligimiz Germaniya veligi. 12 ta viloyat доставка mavjud. Qolaversa, Qoraqalpog'iston Nukusgacha доставка miz bor. Veligimiz narxi 1 300 000 so'm. Manzilimiz Namangan viloyati Chust shahriga Toshkent tomondan kirib kelishda katta trassa bo'yida Shafran metan заправка qarshisida. Demak, kelib ko'rib tanlab yoki ekranda ko'rsatilgan nomerlarga telefon qilib bemalol заказ berishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.